Bugün, bugün yanımdasan, ama ertaga seni oylab hayol surarmikin ben? Qo'rqaman ayrılık tushmay ortaya, seni ertaga ham ko'rarmikin ben? Bir bor suyib, bir bor kuyganim uchun qalbimda shunchalar shubhayu tugun. Garchi sen baxtingdan bo'lsang ham mamnun, seni ertaga ham ko'rarmikin ben? Netay, netay yoningda ham sog'inamanda, suykalaverishimni qilmayman kanda. Dunyo, dunyo kunda ming bor o'zgarayotganda, seni ertaga ham ko'rarmikin ben? Quchog'ingda bir bor kulmayin turib, nafasim to'xtamay o'lmayin turib, yarim ko'nglim baxtdan to'lmayin turib, seni ertaga ham ko'rarmikin ben? Bilaman, bilaman sevasan, yaxshi ko'rasan, meni avaylaysan, mendan ko'rasan, dildan armonlarni bir bir terasan, seni ertaga ham ko'rarmikin ben? Nasib etsa ko'rgum ey ko'zi axtar, nigohingdan yulduz terarmikin ben? Agar ertaga qiyomat bo'lmasa, agar, seni ertaga ham men ko'rarmikin ben?